Şkuz koram Kırgızstan talasından kegene. Ha, Jasur Bey, biri yetti bu ya buna. Biri yetti mi? Ha, biri yetti bu ya. Maşallah. Hakiki udara genlege. Bana koçkor. Bana bunu kuzuları o nereye koradı? Bana hürmetli abunası, yani içkere cidde pesekken bu koçkorlar uncu körünmeyen. Aslında bu koçkorlara mı? Aslında bolları. Bolları ha. Bana bir de şoktordan onu sarıklardan taşkarı yetitesi bolası aş. Ha, bana şokluydan taşkarı, ha, sarıklardan taşkarı. Ha, yetitesi bolası aş. Aslında düşüyor bu dağılık. Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari. Va yakat uskanal nashat deb obunachilari. Mana bugun 17-oktyabr hafta kuniga payshanba. Namangan viloyati, Chortoq tumanidagi Mirzoxta akamiz optimchini ko'rasizlar. Biz qadrli do'stlar, xudo xolasa o'zi boqayotgan qo'chqonlarimizni sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Eng qizig'i bularni otalari ham liniyali qo'chqonlarni bollari bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jasurbek, tuzimisiz? Mazangizlarim ish boz oldim, xudo xolasa. O'z boqayotgan dehqonchiligingiz. Ha, fermada qo'yiladi. Gap yo'q, yashang. Qo'chqonlarga bitta ahamiyat berasizlar, xudo xolasa bugun sizlarga mana shunaqangi oliy navli arashan qo'chqonlarimizni sizlarga ko'rsatamiz. Bitta dan layk turibsizlar, ha akalar. Bizdan yiroqlashmanglar, biz videorolikni boshladik. Fermada xudo xolasa ko'rib turibsizlar. Mana shu tomonlarda partiya partiya qilib va ajratib ajratib boqilayotgan qo'chqonlar, yemoq ichmoqlari hamma yo'q joyida. Ozmoz yemamayib turgan. Qo'ylarni bir haftaga yeb ichishiga garantiyasi bor. Aha, yana. Vaksina, vaksina bular hamma narsasi bo'lganlar. Mashalloh. Qo'chqonlarni qaranglar, akalar. Xudo xolasa bunga liniyali qo'chqonlar qo'shilgan deyapsiz. Enalari. Ha, o'shadi, biri 7lik, biri 5lik qo'chqonlar ham bor. Ashlar, ashlar ichida. Yapıyorlar. Qo'chqonlar akalar o'ta go'zal. Obunachilarimizga tavsiya qilamiz. Xudo xolasa kelaverasizlar. Kecha yomg'irda chipcha tashqarida aylantirib chiqdi. Ha, tashqarida chiqadi hali. Haqiqiy toni tanaqlaridan olamiz deb niyat qilgan obunachilarimiz mana qo'rqmasdan kelaverasizlar. Xudo xolasa narxlari ham o'zi baxt dehqonchilik yorishiga qo'yib berasizmi? Chiroyli qilib beramiz narxini. Bular necha oylik atrofida Mirzoxta aka? Bular 9, 10, 11 oylik. 9 10 11 oylik atrofida qo'chqonlarimiz. Qani, shuncha ashinibdek. Ajoyib. Mashalloh. Bular yem yeb turibdimi Mirzoxta aka? Ozmoz yeb turgan, ha. Ukol vaksinalari bo'lgan, haliginaqa jigar qurtiga. Hamma narsasi bo'lgan ularni. Faqat addushi yemlanayotgan joyidan chiqarilyapti akalar. Soni 100 ta buni. 100 ta buni. Xo'p. Qora sariq. Bo'ylari necha atrofida chiqadi endi bular? Aka, 85 metrimiz bor. Bo'ylari 85 atrofida. 85 ha. Ey gap yo. Mana bu qaraylar, quloqlarim akalar nima deyapti qo'chqonlar? Mashalloh. Hammasi mana oldilari bilan bu qaraylar. Bu tomonga bitta yurgizinglar. Xudo xolasa akalar har bitta qo'chqonni tavsiya qilamiz. Xolasalaringiz bitta olaman deganlar ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'chqonlar o'z yemlayotgan qo'chqonlaringiz. Ha, qo'li zo'r, mana qarang. Noqani. Deldi ham kengligini. Bu endi 85 plus ham bo'lsa kerak, xudo xolasa. Qo'li hammasi zo'r. Bularda endi bir kamida bir 6 oy boqilsa, 6 oy shu 1 yilgacha baqissa, 1 metrdan o'tadi xudo xolasa bular. Xudo xolasa, lekin qo'chqonlarga gap yo'q ekan, lekin ayoq qo'li cho'ziq. Bular qayerdan kelgandi o'zi? Bu Talasskiy hammasi. Qirg'iziston Talasskiy. Noqani. Yantoq cho'paylarni ham yeb tashlashyapti. Ishtahalari zo'r akalar, xudo xolasa tavsiya qilamiz. Endi Mirzoxtaga bularni optimga bahosi necha bundan qilib berasiz endi bularda aka? Buni 3,5 milliondan deb aytdik. Aha. YouTube ham beraman, xayri bor. Xayri bor, Alloh rozi bo'lsin. Bu tomonga haydinglar. 3,5 million kami bor. Sizlar uchun addishni tortishamiz xudo xolasa. Qo'g'i ishqoz bo'lgan odam boqadi-da, yaxshi qo'li. Ana qo'zilan. Polvon akana mana shu. Mana. Qaraylar akalar. To'shlarni ham ko'ring. Yem yesa baribir to'lib boraveradi. Noqani. Joy. Zuni. Qo'yib yuboring, bo'l. Uzoqdagi qanchadan o'tib berasiz obunachilarimga, aka? Sal yo'lda qaldim. 100 ming so'mdan o'tib etsam bo'ladimi? 34 danmi? Ha, 100 ming so'mdan. Dehqonchiligingiz yo'q, aka. 200 ming so'mdan o'tib beraman. 3 million 300 ming. 3 million 300 dan. 3 million 300 ming so'mdan. Alloh rozi bo'lsin. Optimga narxi. Optimga. Olaman deya oladigan qo'zi, lekin hammasi ham. Mashalloh, gap yo'q, lekin. Endi qarang, shuni o'rtasidan bo'lsa ham, 20 ta shuni bir chekkasidan haydab olsa ham. Shunda 20 ta bo'lib olsa ham 3 million 300 ming so'mdan ketaveradi, tanlamasdan. Bunday haydaganda 10 ta ajrasachi, aka.
10 tajrasi ham 3 million 300 ming so'mda. 3 million 300 dan ketaveradi. Hammasini oladigan odamga ham 3 million 300 ming so'mda. Qarajonim, qo'la. Qo'limga kirib qoldi. Tanlab olishga tevasiga kelsa kelish emas. Aha. Ha, ichidan kelib turib tanlab olsa kelish emas. Bitta oladiganlar, ha, misol uchun. Bitta ikkita, 5 ta. Bitta ham sotamiz, 5 ta ham sotamiz. Aha. Unda tevasiga kelib ilojini bersa, sotish. Gap yo'q. Dastavkalarichi, aka. Dastavka 5 ta 10 tagacha Toshkentgacha qilib beramiz. 5 ta 10 ta. 10 tagacha Samarqandgacha ham qilib beramiz. Yashang. Qo'ylar zo'r akalar, tavsiya qilamiz, xudo xolasa. Bemalol kelib, savdoni qilib, olib ketaverasizlar. Bo'yini o'lchaysizlarmi kelib? 100 ta bo'lsa, mashina ichidan 10 ta chiqazib yuborsa, 90 tasiga 3 million 300 ming so'mdan berishaveradi. O'shini haqda ketaverasiz. Ha. 3 million 300 ming so'mdan 90 tasini ham beraman. Alloh razı bo'lsin. To'g'ri. Zo'r narx obunachilarimizga tavsiya qilamiz. Lekin qo'chqorlarni olib boqib maza qilib aliga nima deydi? Mana 3 million 300 ming bo'lsa, maydasini bor-ku. Ichidan yoqmaganini chiqazib yuborib turib, shunaqasidan 30 ta ajratib berdingizsa, 30 tasini 3 milliondan beraman. 30 tasini. 30 tasini 3 milliondan beraman. Ey Alloh rozi bo'lsin. Mana. Chiqazib ber 30 tasini mashindan deysiz, 3 milliondan 30 tasini beraman. Yashang. Bo'ylarini aytdik, xudo xolasi, akalar yemoq-ichmoqlari zo'r. Nima deymiz endi bag'iga? Chiroyli qilib boqib turibsiz-a? Baqish kerak, xudo xolasi. Qo'yla zo'r, mana qoralarni ham ko'ringi. Mana ko'rsating qoralarni ham. Mana ishqoz akalarga berasiz. 35 kilo go'shi bor emas? Ha, hozir ham 35 kiloga yaqin go'shi bor shularning. Qorasini ham. Yem yeb turgan bular. Yaloq ham chiqadi, mana. Bo'yini ham qarang. Maşallah. 80 plus bular. 85. 85. 85 atrofida. Mana belli ham eyalligini ko'ray. Mana to'shlarini ham ko'rsatingi. Bular endi 8, 9, 10, 10, 11 oylik. 11 oylik, ha. Yemga tayyor. Yemga tayyor. Bular tish buzganda ko'rasizlar lekin bularda, akalar. Hammaga omad. Yana bormi hozir? Yo, mana shu 100 ta xolos. Mana shu 100 ta xolos, bir partiya. Kelaverasizlar, akalar, tavsiya qilib qolaman, lekin udar qo'chqorlar ekan lekin, bor-ku. Olib boqib, xudo xolasa maza qiladiganlardan. Aloqaga chiqaverasizlar, hammaga omad. Bizga ham zangirlashmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.